Hamiga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan jamoa boshlab. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Qibray tumani Chernevkadamiz. Emadin mahallasidamiz. Mashdan sizlarga Ilhom bo'yida fermasiga keldik. Sog'in sigir va bo'g'oz sigirlar ko'rsatib o'tamiz. Bugun sanamiz 16-chi yanvar haftaning dushanba kuni. Like bosib qo'yasizlar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, katta sekin o'tasiz, bosib qo'ng'iroqchalar chalpasizlar, videoni boshlaydik. Bu sirpanchiq. Alhamdulillah, assalamu alaikum. Sirpanchiqda ehtiyot bo'lasiz. Ya qolib ko'ring. Qarang mana, hurmatli do'stlar, mollarimiz haqiqiy go'zalidan kelgan jonivorlardan. Bu tuqqan variantidan, ha, Alhamdulillah. Bu birinchi tuqqan ekan, jonivorni qarang. Biz zo'r edi-ku, bolasi ko'rasizmi? Mashalloh. Haqiqiy zo'rini, sifatini olaman degan ekanlarni tavsiya qilamiz. Gibrid ekan bu, bolasi. Gibrid, jonivorniki, o'zi gibrid. O'zi ham gibrid, bolasi ham gibrid. Bolasi shuni aytadi. Yaxshi. Bu qo'yilgan ekan. Birinchi qoringa mana chiroyli ko'rinadi. Nechta sut beryapti Ilhombek? 18 ta og'iz beryapti jonivorlar aka. 18 litr og'iz sutiga beryapti ekan jonivor mana. Haqiqiy o'sha bo'ladigan mollarimiz. 20 taga berasizmi? 20 taga o'rgan. 20 litr sutni beraman deyapti Ilhombek mana ko'ringmi? Mol haqiqiy o'sha chempionlar. İkinci qoringa haqiqiy o'sha yelimda qor edigan sigir ekan bu. Ya, qarang. Soskalarni qarang. Simentali bolalik sigir. Bolasi ham simentali, deb bo'ling. Yemaman deyapti, ko'ringlar. Soskalar uzun uzun. U har joyda ekan, maza qo'lda sog'adi. Maza qo'lda, qo'lga ham apparatga ham tushuradi. Yo'q, qo'shdan. Gap bo'lishi mumkin. Ilhomboy? Bo'ldi. Bu birinchi qoring bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 4-chi kuni bugun. 4-chi kun ekan, jonivor. O'sha bolasi dadil bo'lib qoldi. Olma sog'ib ko'rsatib beraman. Ko'rasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Abjirgina va chiroyligina, lekin yelini qattiq sovurgan ekan jonivor. Bolasiga xavotirda. O'zi ham mana ko'zini o'rtasida qora anaqasi bor ekan-da, endi bilmayman bilarmi. Gibrid variantidan. Jonivor. Bolasiga xavotir. Ilhombek, narx qancha buni, aka? Ostini qarang. Javonlarki 25 million so'm so'raymiz. Aha. Siylaydigan joyi bor. Savdo qilib olaveradi? Savdo qilib olaveradi. 25 million. 25 million so'rayapsiz. 25 million so'm kami bor. Aha. Molni sal baqa burib yuboring. Tashdi bitta ko'rsating. Molni holatini ko'rib qo'yinglar, jonivor haqiqiy bo'ladigan. Ilhombek. O'k. Siz tarafdan. Aha, mana. Egadi. Yelin sopdi-da, haqiqiy. Bu jonivorlarga eng qizig'ini aytaymi? Aha. Kuragi yormagan, aka hali. Kuragi chiqmaganmi umuman? Kuragi chiqarmagan hali. Voy voy. Egadi. Mana javob. Bormi mana shunaqasidan? Xudo xolis so'raganlar bo'lsa, bemalol. Ya, so'raganlar juda ko'p-ku. Bo'ldi, olib kiring, soqat qilmasin bolasi. 25 million kam bor ekan, hurmatli do'stlar. 20 ta sutkada 20 litr sut beriladi ekan. Ilhombek, bu tarafga o'tang, oldiga siz mol ko'rinmaydi. Ha, ana shunday. Ha, ana mol seni ko'rinadi. Bolasini qo'ying yoniga, bu tarafdan. Chiroyli bo'lsin. Zor bo'sh qo'ying, yurib keladi u. Bo'ldi, yurgizinglar, ana endi ichkariga olib qo'yamiz. Voy. Mol o'zini ko'rsatar ekan-da. Ha, maqtonchoq ortidan, jamoalariki. Go'zal edi. Kelinglar mana mollari seralar Ilhombek. Smetasi gram bor ekan qiziqqanlarga. A chi yo'q, chi yo'q. Chi yo'q lekin jamoalar hali kurak yormagan jamoa. Qiz bolasidan hali. Mana qiz bolasi, egar. Ob kiringlar, molni qarang, olib yuzlari o'ta go'zal ekan jonivorlar. Ketishini qarang. Qo'y yuboring bolasi. Qo'y yuboring. Ha do'stlar, navbatdagi sigirimiz chiqib keldi, xudo xolasa mana bu ham. Bo'ladigan chiroyli go'zalidan yelini buzib yuboradi. Bu tuqqanmidi yo bo'g'azmidi? Tuqqan ha o'zi. Xudo xolasa hamma sigirlarimiz ona bola pashti. Pashti ona bola hammasi. Xudo xolasa mol qarang. Voy voy voy. Ko'zini qarang go'zalligini. Miltilla. Bu birinchi qorin tutdi. Birinchi qorin tutdi. Voy voy. Turishini qarang uni go'zalligini qarang. Mol haqiqiy bo'ladigan mol ekan-da jonivor. Baqa kallasini burib yuboring, bu tarafga ko'rinsin. Mana buni qarang. Sifatli mollarimiz, to'r sonli. Yurgizing birinchi vaqtlari.
Gap borishimizda. Nechta spiryapti bu? Ramonlar aka 17 ta 18 ta og'izdan chiqdi. 17 ta 18 litr spiryapti. 17 ta 18 ta og'iz bilan chiqyapti. Aha. Bolasi buqachami? Bolasi buqacha. Bolasi buqacha. Xuddi o'ziga o'xshaydi yani. Og'iziga 18 ta 17 ta spiryapti. 20 litrga berasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ana bolasi buqacha ekan. Mana qarang. Buqachami. Bo'ladigan chiroyli. Dahshat bo'lib ketadi, xudo xolasa. Bu ham bolasiga xavotirda qarang. Puli qancha buni? Javonlarga buni ham narxi 25 000 singlaydigan joyi bormi? Kamaytirib berasiz. Singlar bolasi buqacha. Bolasi buqacha. Aybi nuqsoni yo'q. 4 tenli butun, 4 toyog'i but-butun. Kelib ko'rib sinab o'rgatadi bemalol. Bo'ldi, bo'ldi. 25 million so'm ekan. Hurmatli do'stlar, kelinglar, tavsiya qilaman. Haqiqatda o'sha chiroyli mollardan. Ikkinchi qorinlarga yana ham yellib ketadi bu mol. Xolasi endi boshlaydi. Javonlar 20 litrga beraveramiz xolasi. Sigir qilib olaman degan ekanamiz, tavsiya qilamiz. Kelajagi bor, but-butun. Ikkinchi qorinlarga xudo xolasa yana ham yeyilib 25 taga chiqaradi. Xudo xolasi o'ynatiradi ikkinchi qorin. İkinci qoringa 30 beradi. Xolasi. İkinci qoringa 30 etib beradi. Gap yo'q. Tishi nechta buni? Tishini hozir ko'ramiz-da. Tishini ko'rmadim. Tishi, tishi. Tishini bitta ko'rolmasangiz kerak. Mana hurmatli do'stlar. Tishi. 4 tik. 4 tikmi? Olsam. 4 tik. Bo'ldi, bo'ldi. Yurgizing, olib kiring. Chuva jonim. 25 million so'm kam bor. Haqiqatda yerimni buzib oladigan sigir. Bu nima Ilhom bo'y? Bu rossiyskimi yoki nemismi bu? Bu rossiyski bilan nemis bilan chachishgan, gibrid ekan bu. Gibrid ekan, xudo xolasa. Bu dimpimi yo, jamoalarniki ertalab qo'yganmi o'zi? Ha, 20 ta sutni beradi bu xudo xolasa. Xolasa bemalol kelasiz, qog'oz qo'l teshirib olishadi. Mana molni ko'ryapsizmi? Ularni yetaring, olib ketaver. Qon tayyor ona bo'ladi. Tayyor ona bo'ladi. Tayyor, savol. Ha, mana. Sigirni bo'ladiganini, shohisini, shohli variantidan, lekin sifat muammo, haqiqatda bo'ladigan go'zalidan. Yelilarni savordi, yaxshi gina. Bo'g'oza bu? Yetildi, jamoalarniki 3-4 kunligi qoldi. Aha. 3-4 kunda tug'adi, xudo xolasa. Xudo xolasa tug'adi. Bu ham yaxshi yilni sotdi degan, xo'pmi? Bu holat ham yetilib qoldi, aka. Bu birinchi qorin, xudo xolasa. Ikkinchi qorin. Ha, ikkinchi qoringa tug'adi. Ikkinchi qoringa tug'aydigan suti qo'yiq sementa sigir bo'ladi xudo xolasa. Olgan odam baraka topadi. Sababi mana sementa sigirlarda suti qo'yiq bo'ladi. O'zi yuvosh, o'ta ham. Shoxi bor variantidan, shox kuydirilmagan. So'skalarini qarang, oppoqqina. Chiroyli. Mana yetilib turibdi. Xudo xolasa 2-3 kunda to'g'ib qoladi jamoalar. Nechta sutga berasiz mana, xo'pmi? Javonlarga oldingilarda 20 ta sut bergan ekan. Aha. 20 taga beraveramiz. 20 litrga beraveramiz. Oshxonaga xudo xolisa. Aha. Xursand bo'lishadi. Katta yerini solgan, ko'ryapsizmi? Mol zo'r, aka, bu sut hamma joyda. Yo'q. Shved bilan sementa sigirda sut qo'yib bo'ladi. Gap yo'q. Mol dahshat. Dahshat molimiz. Puli qancha endi, Ilhom bo'y? Javonlarga endi bo'g'ozdagi mayda 90 ham bo'g'ozdagida ham 25 kun siylaydigan joyi bor. Zamonlarniki. Soda qilib beradi. Bo'ladi. Sement qilaman. 25 million so'mga. Yelinni ko'ryapsizlarmi? 20 ta sutga beraverasiz-da? 20 ta sutga beraveramiz. Xudo xolisa oshiq ham beradi. Kamroq bersa ko'proq sotsam bo'lishadi. Mana bu. Bo'ldi, olib kiraveraman. Qarang. Ertaga sekin o'qiyapmiz. 25 million so'mga. Soda qolasiz, xudo xolisa. Biz bu yebishara hamma narsa istaymiz, mollar, aka. Nechta kunda tug'adi, xudo xolasa, Ilhomda? 4 kun, aka. 3 kun, 4 kunda, ha? Ungacha ham yana yilimiz qoladi. Tug'ishga 1 kun qolganda ham qattiq yilim qoladi, hali. O'zi hozir ham dahshat bo'lyapti, endi ko'ryapsizmi? Hurmatli do'stlar, navbatdagi sigirimiz chiqib keldi. Vashi gigant paroda bu. Gigantski semental paroda sigirlarimiz. Xudo xolasa,
Beri yaptı canavar ha. Tam var yanta bu. Yegiz bolları var mı? Yegiz bolları. Maşallah. Artık bu bolları diyen sigara giden bu. Simit aldı, dakşat diyen. Kaç tane bir yaptı bu Orhan Bey? Yamanlarına ki işte bola var. Aha. İşte boladan orttırıp. Ne bolası? 15 litre, 18 litre tutak var. İşte bola lekin. Bola tegi yürüptü. Demek 30'da yakın bir ergen de ha? Zaharısı 30'da aşı verir. 30'da aşı verir ha? İşte bolası var egen canım. Yegiz egen. Avnaka tokulupdi, hurmatli do'stlar. Ikkala bola ham radno jamoalari. Aha. Kelib, liboyadan qonagacha tekshirib bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Radno qonagacha xohlagan ishni tekshirib olishingiz mumkin ekan. Yana qo'shma deyish mumkin-da bir ikkitasi. Demak, agar bolalarni ajratib qo'ysa, bu 30 ta spirat deyapsizmi? Nima xolasi? 30 litr spirat. Qaniga bir hafta bo'ldi. Qo'shyapti jamoalariga. Kim bo'ladi, ha? Olib kinchi bolasini yoningga. İkinci bolasını. Gel bakalım. Ona çekelimiz. Bollarına mihrimanı. Geçin bana ya. Cihanı var. Yegiz bolları bana. Kısık kallak. Yegiz sonra geldiler bu sana. Evet. İzle geldiler ki. Kelam olamaz. Üçte mi olamaz? Bir şeyde. 30 tas kiriyor orası mı? Koy var. Kaç engendi? 20 metre görürsün. Cemalarına iki de bola böyle. İki de bola bana 20 metre. 20 metre üstü görürsün. Bitta pulini eshitib keldim mana shu eng qiziq joyi. Eng qiziq joyi mi? Aha. Jamoalariki ikkita bolasi bilan shu 20 ta ustiga 31 million kami bu. 31 million. Endi sizlarni ko'ryapsizmi narxni olasiz. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Endi 20 ta ustiga ikkita bolasi bilan, to'g'ri. Shunaqa. Endi 30 ta ham o'zini solsangiz beraveradi jarva. Endi ikkita bolalari ham haqqi bor. 5 litrdan, ha, 10 litr ichadi-da. Tagida quyuribdi-da hozir, ha? Tagida yuribdi mana, buzolani ko'ryapsiz azgina. Qonni to'yib yuribdi haqiqatda. Ey, gap yo. Mana bu olla. Yo'sh, jonivor. Ikkala bolani yemishdi mana. Aparatni ham ruchkaga tushiradi. Bu smetallar o'ta yuvosh bo'ladi, yo'qmi? Bola ikkalasi ham radnoy lekin jamoalar. Ikkala buqachami, qonajimi ikkala? Ikkalasi ham qonaj, jamoalar. Ikkalasi ham qonajlagan. Xudo xolasi bir odam olsa 3 ta sigirli bo'ladi. Xudo xolasi. 31 million savdo qolasi kam bor ekan. Mol. Yigan parvona. Bu jasad katta jamoa. Bu ta katta mol ekan, ha. Bo'yi 1.60 chiqadi bo'yi. Bo'ldi, olib kiring, bolalar sovuq turmasin. Yurgizing. Qoyil, mol molga gap yo'q. Lay bosib qo'yinglar, shunaqa mollar, chiroyli mollar uchun. Yurgizing, cho'l jonivor. Ikkita bolasi, yegiz bolalari. Tekshirib, ko'rib olasiz, xudo xolasa. Qarang. Mana. Ayni jonivor. Uyizdan kirib keldim. Aha. Yelini qattiq sotdi lekin Alxon bo'y bu. Ha, hozir bor, simon. Bu yelini olsa kerak ekan buni. Yo'lan qarang, bittakini. Cho'p ketdi. Ana ikkinchi bolasi kelyapti. Yuzi, ha, onasini ko'rmayapti bu. Mana bari bu. Gibrit ekan lekin mana. Gibrit. Bo'ldi, bo'lmadi bo'ldi. Mana ko'ryapsan. Yaxshi. 31 million dedingiz, ha? 31 million so'm jamoalariga sigirlaydigan joyi bor. Bu yoqda ham sigirlar bormi? Bor, mana, mana bu sigir ham bor ekan bu yerda. Jonivorni qarang. Bu bolasi bor ekan ham uni. Qora bayir, qora shahzoda. Sigirimizni go'zalidan. Sutlari oqib ketyapti jonivorni. Bu birinchi qorni tuqqanmi qorayiz? Qora jonivorning ikkinchi qorni tuqqan. Aha. Nechta suti bor buni? Jamoalariga buni 23 ta, 24 ta suti bor. İkinci qoringa tuqqan 24 ta suti bor. Yillarini qarang. Voy, dahshat bu. Bolani qo'ying. Qo'ying yoniga bolasini. Bolasi bu qochib, bolasi ham qaysi bo'yatdi, qora bo'ldi. Voy, mana mo'g'li go'zali bu yoqdagi. 23 ta suti bor. 23 ta suti. Bolasi bu qocha. Bolasi bu qocha. İkinci qori. Yo'q, osh. Puli qancha?
26 bin olsun Cemal'ın. Dostan mı? Aynen. Bir orası mı? Geliştire bir oru vermiş. Okuyum orada. Gel yok. 26 milyon agen. Kendim var agen. Hullas bir de hunacıları hem var. İlhan boyda. Simental buzağları var. Hege kızıkkalları. Çöyle kıp nakıda keleştir bir ara. Hani mamalları kursa atıksın agen. Burası da mı oldu? Oldu. Çöyleler bir oldu ya. Yine. Burası var bu da. Ne bile hunacı ne? Simental hunacı Cemal'ın agen. Aha. Yıkt etmeyin. Tor öyle. Tor o kat götken. Aha. Bunu 7 milyonundan sile veriyen cevabı. Bunu size? Bunu size mi şuna kadar? 7 milyon. Hamamız gibrit bu kaçı? Hı hı. 6 milyonundan bu ise bir var abimiz. 6 milyon ha bu? Ha. Az korktur oğlum oraya. Doğru. Bu gibrit ona yasalarsa eski ortası simet alacağım onu. Şu ha? Bu halde bu halde. 6 milyonsun geçtir bir daha. Geçtir. Hangisi ona yasa? Aha. 5 milyonsun sile veren bu. Bu halde hani. Hakikli bolu diyeyim biz oraları mı çittik gibi. Şöyle ki. Hemen arzadan bora ki. Bu kadar değilse bu kadar buza değilse buza sile değilse sile. Hemen sen kıveren biz daha kalırsa. Dahalas kiloluyla pullarını yengen kadar hemen diye attı Lohan Bey. Bana kuş kayıt ayarıp yuvaş oyun arkada turmayan çıroyla güzel eden bana. Hakiki. Dahşat bu yaptı aslında. Kegen de yemeş sağlı günü görüp oluyla. Kayırda mola salangen yemeş sağlı günü körü oluşuna hitap sıkılan. Kere orasılar işlerini olma çerçemeyle. Abi yok ki benim azakları. Lohan Bey solda izi versin ülke. Kere orasılar işlerini olma çerçemeyle. Dostlar, bu otimizni ham sotdilar ekan. Alhamboyda oti ham bor ekan, jonivor. Bu 3 qashqa ekan, otingiz? 3 qashqa, bu ayg'ir? Ayg'ir bu. Ayg'ir. Formasini qarang, chiroyligini. Ayg'ir otlardan. Bo'ylari 1.60 ga boradimi, Alhamboy? 1.63. 1.60 cm ekan bo'ylari. Keshar Jamoldan aka. Keshar. Haqiqiy qirg'iz toy. Qirg'iz. Qirg'izistondan keltirilgan. Haqiqiy menga hech qanaqa aybi nuqtoni yo'q. Minilaveradi buni? Ha? Minganmisiz? Minglari, minglari. Bu uloqchi otmi, qanaqa ot? Uloqchi otni bolalari zamonidan keldi. Arqalari keng. Endi qanaqa ot? Keshar buni uloqga topa olmaydi, yosh. Aha, yosh hali. To'g'ri. Zamonidan keldi. Yovvosh. Yovvoshmi? Yovvosh bo'ldi. Jonivor qarang, baqa. Oyoq, qo'li hamma joyi bus-butun, mana hozir. Mana. Tepçe, süzüşü, hiç nesesi. Aha. Bu ulakı kırmayan hala. Hala yaş. 2 yaşarlı. 2 yaşarlı yaş eken. Bura 60 cm eken bu evler. Ayakları bırak bu atkini. Bu zat kanak ya buna? Bunu camanlara ki en az zatını bilmiyim herlik. Aha. Bu okyamla okyu veriyordu da menge bunu. Aha. Yaş kırı yok keltiriyemiz yerinde. Bakalası. Narkı kanka. Yerinde satan. Ne spriti yaş narkını? Narxini 3000 dollar. 3000 dollar so'raymiz. Kelishtirib beradigan joyi bor. Savdo qolinadi. Savdo qolinadi, lekin ot zo'r ot. Opa. Yugurish kelyapti va zetgan, ki zet. Yagar yo. Qorga bitta yumalab olganda mazza qiladi. Sifat notagan. Kiyganda ko'rib olasizlar, yog'dan tekshirib. Olib kiring bo'ldi. 100 metr. Ushlan. O, ne? Yugurgiski attı bunu. Şohan geldi mi? Hopa. Ana bu. Hopa. Rasa mazakli attı da bu halde. Böyle öyle durgen. Ana bu. Bu neydi bu? Ana. Roldu bir hakkı burayı. Böyle ne? Ayakta kaydedin. Çapadı mı bu? Çapadı. Çöp. Ne yaşta ulaqa kiradi Alhan Bey bu? Bu xolasi 4 yoshda kiraveradi. 4 yoshdan ha? Kelaverasizlar, otamiz haqiqatan zo'r ekan. Kelganda minib ko'rasizlar Xudo xolasi. Choptirib, yo'q-yo'q qilib. Sifat degandek, formalar chiroyli Xudo xolasi. Oldilari keng, ko'rinadi albatta. Gardonlarni ko'rsatgan ot. Keşer zamanlar ne ki? Keşer.
Rost meni ot qilib tarbiyalayman degan odamlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olishadi. Xudo xolasa. Narxini kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Bari. Ehtiyot qil, o'kir ketdi. Kallam. Kelaverasiz, omad tilayman sizlarga. Tashqari muz jamoalariga o'shangacha ehtiyot qilib yurg'izmaymiz, o'ke? Ehtiyot qilib. Qalam. Ilhom bo'y. O'ke. Savdoingizni bersin, o'ke. Mana ham omad tilaymiz, kelaverasizlar. Otamasi yuvosh chiroyli, mana chiqdi. Mana jamoalariga yuvosh kerak. Shuni